Muhtaram azizlar, shu aqiqalar bir yaxshi narsaki, bunda bir erkin mavzularda, tartiblardan, intizomlardan masalalar bo'ladi. To'y bo'lsa edi, to'yga oid bo'lgan masalalar bo'lar edi. Vazima haligi ta'ziyalik bo'lsa, unga oid bo'lgan masalalar bo'lardi. Mana Allohim nabira farzand beribdi Ubaydulloh hojakamga. Bugun al-bobu al-istizonu salosatun deb nomlanadi. Izn so'rashlik uch marotabadir degan bobdan bir eshitamiz inshaalloh. Betagi gap. Alhamdulillah ki Allohim ne'matlari ziyoda. Alhamdulillah Allohim ne'matlari ko'p. Shuni qatorda mana aloqa vositalari ham nihoyatda rivojlanib ketdi. Bir 30 yil 40 yil oldin birov qo'liga bunday qilib telefon olib gaplashsa hamma uni jinni der edi. Hozir endi telefon bilan gaplashish, birov bilan muomala qilish nihoyatda rivojlanib ketdi. Demak, telefon, aloqa vositalari, yana boshqa vositalar bularda ham me'yor bo'lish kerak, axir bunda ham mezon bo'lish kerak. Bu tirik ekan odam birovga murojaat qilishga majbur. Birovni uyiga borishga majburmiz. Birovni qabuliga kirishga majburmiz. Birov bilan muomala qilishga, birovga telefon ochishga yoki bizga birov telefon qiladi. Buni ham me'yori bormi? Buni ham odobi bormi? Ana shu haqida inshaalloh suhbat bo'ladi. Alloh tabarak va taolo barchamizni hidoyatiga boshlasin. Imom al-Buxoriy hazratlarini al-Adab al-Mufrad asarlaridan Bobul istezoni salosatun izn so'rashlik uch marotabadir degan bobdan Bismillahir Rahmanir Rahim anna aba Musa al-Ash'ari radhiyallohu anhu ista'zana ala Umar ibn al-Khattab radhiyallohu anhu استأذن على عمر بن الخطاب رضي الله فلم يؤذن له فكأنما كان مشغولا فرجع أبا موسى ففرغ عمر فقال ألم أسمع صوت عبد الله بن قيس قيل إنه قد رجع فدعاه قال نحن نؤمر على ذلك فقال فتأتيني على ذلك بالبينات فانطلق إلى المجلس الأنصار فسألهم قالوا لا يشهد على ذلك إلا أصغرنا أبي سعيد الخدري فأتى بأبي سعيد الخدري فقال فألهاني الأسواق يعني الخروج إلى التجارة رواه البخاري يعني باشقا أسرلر ده باشقا چه أسلوب بلنم كيلغان بولش ممكن متن معناسه وشرخه أبو موسى الأشعري حضرت عمرنا أولدلر باردلر Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu sahobiy al-jalil bu odam nihoyatda ulug' sahobiy e'tiqodni mustahkam bilgan, odobni yaxshi bilgan ulug' odam. Ikkinchi otlari Abdullah ibn Qays ekan otlari. Abu Musa al-Ash'arining ikkita otlari bor ekan. Bittalari Abu Musa al-Ash'ari bo'lsalar, ikkinchi otlari Abdullah ibn Qays. Bu odam bu zot Hazrati Umarni oldilariga keldilar. Kelganlarda chaqirdilarmi, taqillatdilarmi? Har holda bu kishiga ruxsat bo'lgani yo'q. Hazrati Umar mashg'ul ekanlar, ishlari ko'p ekan. Hazrati Umar Amiral Mu'minin Hazrat payg'ambarimizning xalifalari bo'ladi bu zot. Bu zot davlatning kattasi, xalifamiz Amiral Mu'minin. Albatta bu odamning ishi ko'p bo'ladi. Bu odamni oldilariga kelsalar, Hazrati Umar ishlari ko'p ekan. Hazrati Abu Musa al-Ash'ari qaytib ketdilar. Qaytib ketib, qo'llari bo'shagandan keyin Amir al-Mu'mininni, Hazrati Umarni Abdullah ibn Qaysni ovozini eshitganday bo'ldim, dedilar. Eshitgan ekanlar kelganlarini. Abu Musa al-Ash'arini eshitgan ekanlar. Aytishdiki, avuzot qaytib ketdilar. Keldilar, chaqirdilar, chiqmadingiz, qaytib ketdilar. Chaqiringlar, dedilar. Qaytadan chaqirib oldilar. Chaqirib olganlarida Hazrati Umar Abu Musa al-Ash'ariga bir tikildilar. Ozgina sabr qilib tursangiz nima bo'lardi degan ma'noda. Farosatni qarang. Abu Musa al-Ash'ari aytilarki, "Ya Amir al-Mu'minin, nahnu nu'maru ala zalik. Biz shunga buyurilganmiz. Odob shunaqa. Keldim, chaqirdim, chiqmadingiz. Qaytib ketdim. Shunga buyurilganmiz." Desalar Hazrati Umar aytilarki, radhiyallohu anhu, mana shu aytayotgan gapingizga dalil keltirasiz deb qoldilar. Hujjat keltiring deb qoldilar.
Bizde şunaka, dinimizde şunaka diyapsız, hüccet keltirin. Ota bu aytar idi. Kıçmagan joyi qashmagan degan. Birodarlar kattalarni oldiga kirganda odam o'ylab gapirish kerak bo'ladi. Kattalar bekorga katta bo'lib qolmaydi. Alloh taboraka va taolo o'shanga yarasha fikr, fahm, farosat bergan bo'ladi. Ularni oldida nihoyatda odam o'zini jiddiy tutish kerak bo'ladi. Bizda shunaqa devdilar hujjat keltirasiz. Abu Musa al-Ash'ari katta sahobalarni oldilariga chiqdilar. Maslahat qildilar. Ey birodarlar, otaxonlar, Hazreti Umar'ı aldılarga borsam çıkmadılar. Kayıtıp geçsem çakırıp aldılar. Biz de şuna kadar desem indi hüccet talabını yaptılar. Kattalar açtı ki bu işe bana yaş balayam güvah bola aladı deyişti. Bu işini hemen bilerekken. Hemen meşhur işeken. Abi Sa'id el-Hudri oşa zamanda radıyallahu anhu yaş yigit çekerler. Bana balakayı bilen bari bile çüntürüyler. Abu Musa al-Ash'ari Abu Sa'id al-Hudri'ni billa obardilar, obarodilar, Hazreti Umar uzr so'rab qoldilar. Birodarlar, meni kechiringlar. Tijorat bilan avara bo'lib qolman, shu ishdan xabarim yo'q ekan, deganlarni Imom Buxoriy keltiryaptilar. Birodarlar, meni kechiringlar. Men tijorat bilan avara bo'lib qolman, dinimizda bunaqa ish borligidan bexabar bo'lib qolman. Sharhi Birodarlar, birovga telefon ochamizmi, birovni uyini taqillatamizmi? 3 marta taqillatar ekan, 3 marta chaqirar ekan. 4-chi marta emas ekan, 5-chi marta emas ekan. 3 marta chaqirdi, chiqmadimi? Ketilar ekan. Odobini aytganki, masalan, uy to'g'risida aytaylik, birovni uyiga borib taqillatdingiz, ovoz berdingiz, "Oy, palonchi!" deb baqirdingiz. Kitobda aytganki, 2 rakat namoz vaqtida kutib turgin degan. 2 rakat namoz vaqtida kutib turgin degan. 2-chi marta chaqirar ekan, yana 2 rakat namoz vaqtida kutib turlar ekan, 3-chi marta chaqirlar ekan, endi 4 rakat namoz vaqtida kutib turlar ekan. 5 minutdir, 4 minutdir. Agar chiqmadimi, qaytib ketilar ekan. 4-chi marta taqillatmas ekan, 5-chi marta taqillatmas ekan, zivanayini bosmas ekan. Birodarlar, bunda ham me'yor bor ekan. Birovga telefon qildingmi, 3 marta chaqirdimi, qo'p qo'y, qo'p qo'y. Balki roldadir, mashin haydab ketayotgandir, tahoratxonadadir, namoz o'qiyotgandir, birov bilan muomala qilib turgandir, bir ishi zarur bir ishi bordir. Birodarlar, birovga malol keltirib bo'lmaydi. Mumkin emas bu. Qayta yana gina ham qilib qo'yadi, olmadingiz, javob bermadingiz. Baraka top ko'r. Mo'min musulmonning hammasini o'zini g'ami bor, tashvishi bor, hayoti bor. Buni mo'min musulmon hisobga olaylik ekan. E'tiqod uz kanali. Odam o'ylab ko'rsa, shu arziydigan ishlarmi, shu kerakmi shunaqa gaplar, shunaqa mavzuni ko'pchilikning ichida ko'tarish. Birodarlar, bu narsalar kerak bo'lyapti. Bu narsalar zarur bo'lyapti. Bu narsalarni mo'min musulmon me'yorini o'rtadagi farqini uncha ajratmay qoldikmi? Har holda mo'minlarga malol bo'ladigan ishlar bo'lyapti. Ko'chada ketsangiz, telefon qilaveradi. Olsangiz, shtraf qiladi. Jarimaga tushasiz. To'g'ri qiladi. Roldami? Gaplashmasin. Bir tonnalik, ikki tonnalik narsani haydab ketyapsan. Agar birovni ursang, o'ldirasan yoki mayib qilib qo'yishing mumkin. Birodarlar, hech qachon 3 martadan ko'p chaqirishi yoki 3 martadan ko'p taqillatish yoki odamga ovoz berish bu narsalar mumkin emas ekan. Makruh ekan, odobsizlik ekan. 2-chi masala. Abu Musa al-Ash'ari Hazrati Umarni oldilariga bordilar, ruxsat berilmadi, chiqib ketdilar. Qaytib chaqirdilar. Chaqirganlarda bizda shunaqa dedilar. Dinimizni odobi shu. Shunga hujjat keltirasiz. Ya'ni odam din to'g'risida gapirganda kim bo'lishdan qat'iy nazar hujjatlab gapirsin ekan, asoslab gapirsin ekan, og'ziga kelgan, xayoliga kelgan, ko'ngliga kelgan gapni o'tlamasin ekan, gapirmasin ekan. Abu Hamid G'azzoliy aytadilar, muomalada yolg'on aralashtirgan odamni yolg'onchi deydi, muomalada.
xabarlarda ma'lumotlarni yolg'on bersa, yolg'onchi deydi. Tijoratni, molni, moliyani ustida yolg'on gapirsa, firibgar deydi. Firibgar, apiris deydi. Ko'pu, apiris. Dinni ustida yolg'on gapirgan odamni ablah deydi, deydilar. Eng pastkashni pastkashi dinga yolg'on gapiradigan odam ekan. Birodarlar, din hazilmi? Payg'ambaronlardan kelyapti, ming yillardan beri. Hazrat Rasulullohdan qolgan, sahobiylardan qolgan. Bu narsalar haqida gapirayotganda o'ylab gapiraylik ekan. Og'zimizga kelgan gapni dindan deb gapirmaylik ekan. Uchinchi masala. Hazrati Abu Musa al-Ash'ari kattalarini oldilariga borib maslahat so'raganlari, ansorlarni oldilariga borib maslahat so'raganlar, ya'ni mo'min musulmonlar kattalarimizdan maslahat qilaylik ekan. Bir ishlarni qilmoqchi bo'lsak, shuni bir mashvarat qilaylik ekan. Qolganlarning ham fikrini bilaylik ekan. O'zimizcha bir ishlarni qilib qo'ymaylik ekan. Kattalarning maslahati nihoyatda foydali ekan. Ko'rmaysizmi? Abu Musa al-Ash'aridagi ulug' zotni kattalar bilan borib maslahat qilganlarini. Va oxirgi masala. Hazrati Umarni tan olganlari, birodarlar, meni kechiringlar. Tijorat bilan ovora bo'lib qolman. Tirikchilik meni alaqsitibdi. Men shu odobni bilmay qolman. Bilmaydigan narsani bilmayman deysam mardlik ekan. Bilmaysanmi? Bilmayman. Xabarim yo'q deyishligim insofdan ekan. O'zi umuman odam hamma narsani bilavermaydi. Bilaman deydigan odam xato qiladi, sharmanda bo'ladi. Birodarlar, bilim ham nisbiy bo'ladi. Hammani oldidan bilaman, hammani oldida yo. Bir joyda bir voqea bo'pti. Kufa qadimgi ilm markazi. Abbosiylar davrida bu joyda katta-katta zotlar bo'lgan. Haligi Ma'mun degan akademiyalar ochilgan, Iroqda o'sha Kufada bo'lgan. O'shnaqa paytlarda Kufaga bir katta ulug' olim kelibdilar. Ko'pchilikni oldida hamma masaladan xabarim bor, bilaman deb aytdilar. Odamlar u kishini urra-ur savolga tutibdi. Ta'sir, mana u nima bo'ladi? Mana unaqa bo'ladi deb javob beribdilar. Ikkinchi savol berdi. Mana qanaqa bo'ladi? Mana unaqa bo'ladi javob. Hamma savol berdi, hammani savoliga javob opti. Shunda xalq u kishini olqishlay boshlabdi. Sizdek olimni ko'rmagan edik. Kufa kufa bo'lib sizdagi alloma kelmagan edi deb maqtab tursa, mana uncha bir yosh bolaga ham chiqibdi. Taqsir debdi. Labbay desalar, meni ham savolim bor debdi. Xo'sh, nima savol desalar, haligi bola aytayotganimish. Taqsir, Qur'onda Sulaymon payg'ambarga alayhi salomga bitta chumoli gapirgana debdi. Shunaqa joyi bor. Sulaymon alayhissalomga bitta chumoli gapirgan joyi bor. Ha, ha, bor desalar, ana shu chumoli erkakmidi, ayolmidi debdi. Esa hazrat o'ylab turib, shuni bilmasaganman debdilar. Erkakmidi, ayolmidi shuni. Taqsir, bilmasangiz bilib oling debdi. Haligi bolakay. Va qolat namlatun degan. Bu arab tilida xuddi rus tiliga o'xshagan женский род, мужской род degan narsa bor. Ayol jinsidagi narsa, erkak jinsidagi. Vaqolat namlatun. Bu ayol jinsida kelyapti. Bu chumoli ayol chumoli edi, oti Maysara edi degan ekan. Birodarlar, birorta odam birorta joyda men bilaman deb bong urmasin. Sharmanda bo'ladi, xato qiladi. Lekin bilmaydigan narsasini bilmayman deyishlik mardlik ekan. Hazrati Umardek zot bilmayman, kechiringlar. Mishnaqa dinimizda odob bor ekan. Birodarlar, bu narsa mu'min musulmonga ibrat bo'lmog'i kerak ekan. Shunaqa masalalar kelgan kitoblarda. Bu narsalarni bir o'tirib hammasini aytib bo'lmaydi, mayli ozgina-ozgina shu hadislardan eshitib tursak, tartib intizomlardan tinglab tursak, bu quloqlarga kirib qalblarni to'ldirsa, aqllar bundan qanoatlansa, bunga amal qilsak, haq janob Rasulullohdan barchamizga shafoatlar nasib bo'lsa, ey Allohim,
Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin şefaatlerden berçemizge nasip eylegin. Çihar yarı basafadan Allah'ım razı olsun. Ötken alim ulemanı Allah'ım rahmet eylesin. Yazılıyetken dasturhan bo'layotgan aqiqa kabul bo'lsin. Dünyaga kelgan Muhammed Emir'ni umriga, rızkıga, imanlarga berekat versin.